Pul ishlab topmoqchisiz, lekin qanaqa qilib официально topishni bilmay turibsizmi? Даже sizda yakka tartibdagi tadbirkor yoki o'z-o'zini band qilish bo'lsa, hisobot, buxgalteriya yoki mana bu dokumentatsiya ishlari bilan kim shug'ullanadi? Hamma pullarim bitta joyda. Xohlasam ishlataman, xohlasam yechib olaman, xohlasam Uzcard Humoga ham o'tkazishim mumkin. Qiziqdingizmi? Oddiy qilib aytaman. Paynet xolos. Xolis kassa apparati, buxgalter va terminal o'rnini bosadi. Hisobotlarni avtomatik hisoblaydi va soliqqa yuboradi. Счет chiqarish QR orqali, link orqali yoki naqd pul bilan to'lov qabul qilish ham mumkin. Pul tezgina Paynet кошелёк iga tushadi. Xohlasangiz sarflaysiz, xohlasangiz yechib olasiz, xullas pul sizniki. Yakka tartibdagi tadbirkor yoki o'z-o'zini band qilish yo'qmi? Очередь siz, bankka bormasdan 5 minutda hal qilsangiz bo'ladi. Paynet xolis. Xolis bilan biznes qilish oson, yengil va qulay.